Toshkent tibbiyot akademiyasi, O'zbekiston Adolat Sosial Demokratik Partiyasi va Jamoat xavfsizligi universiteti hamkorligida mamlakatimiz konstitutsiyasiga zamon talablari, yurtimiz aholisining istak va xohishlaridan kelib chiqib, o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish orqali uni yanada takomillashtirishga qaratilgan demokratik islohotlarga bag'ishlangan konstitutsiyaviy islohotlar davr talabi mavzusida ilmiy amaliy konferensiya tashkil etildi. Ushbu tashkil etilgan ilmiy amaliy konferensiyada O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik Palatasi deputatlari, Adolat Sosial Demokratik Partiyasi siyosiy kengashi, markaziy apparati hamda hududiy mahalliy kengashlar xodimlari, Toshkent tibbiyot akademiyasi va Jamoat xavfsizligi universiteti professor o'qituvchilari, faol va tashabbuskor talaba yoshlar, jamoatchilik vakillari hamda ommaviy axborot vositalari xodimlari ishtirok etishdi. Tadbirda so'zga chiqqanlar tomonidan O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasi xalqimiz uchun huquqiy tafakkurning yuksak namunasi ekanligi, bosh qomusimiz yurtimizda milliy qonunchilik tizimi, davlat organlari, fuqarolik jamiyati institutlari shakllanishiga xizmat qilib, erkin va farovon yashashning qonuniy kafolati bo'lib kelayotganligi, O'zbekistonda konstitutsiyaviy islohotlarning ahamiyati, aholining keng qatlami, ayniqsa yoshlarning huquqiy va siyosiy madaniyatini mustahkamlash, faol fuqaroviy pozitsiyasini oshirish lozimligini, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha shu kunga qadar berilgan takliflarning moddalar kesimidagi munozarali tahlillari olib borilib, asosiy e'tibor inson huquqlari, jumladan ta'lim olish, tibbiyot yordamidan foydalanish kafolatlari haqida ta'kidlandi. Bugün Adolat Sosial Demokratik Partiyasi Markaziy Kengashining tashabbusi bilan Toshkent tibbiyot akademiyasida konstitutsiyaviy islohotlarning mazmun mohiyatiga bag'ishlangan konferensiya tashkil etildi. Mazkur konferensiyada amalga oshirilayotgan bugungi konstitutsiyaviy islohotlar, ulardagi yoshlarning ishtiroki, umumiy mana shu konstitutsiyaviy komissiyaga kelib tushayotgan takliflar, ularning mazmun mohiyati, ushbu jarayondan ko'zlangan asosiy maqsad, referendumlarni o'tkazish tartibi, qoidalari yuzasidan kerakli tushuntirishlar bildirildi. Endi yoshlarni bugungi kunda nima o'ylantiryapti degan masala ham konferensiyada ko'tarilgan bo'lib, yoshlarni bugungi kunda mana shu konstitutsiyamizda 41-chi moddamiz bor, ta'lim to'g'risidagi moddamiz. Bu qisqagina tarzda ifoda etilgan bo'lib, uni yanada kengroq batafsil ifoda etish, bugungi kunda mana shu ta'lim tizimimizda yangicha ruh kirib kelgan bo'lib, unda maktabgacha ta'lim, maktab ta'limi, ya'ni umumiy o'rta ta'lim, oliy ta'lim hamda oliy ta'limdan keyingi ta'lim bosqichlarining ham konstitutsiyaviy huquqiy maqomini konstitutsiyada mustahkamlash va qolaversa boshqa mana bolalarning huquqlarini konstitutsiyada mustahkamlash bo'yicha boshqa masalalarni ham konstitutsiyada mustahkamlash bo'yicha ko'plab fikr hamda munosabatlar bildirildi. Konferensiyada alohida ta'kidlandiki, Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi konstitutsiyaviy islohotlarda bevosita faol bo'ldi. A'zolarimiz yoshlarimiz tomonidan, shuningdek partiyadan Qonunchilik palatasi huzurida yoshlar parlamentiga saylangan 45 nafar a'zomiz tomonidan ham hozir ham mana targ'ibot tashviqot ishlari hududlarda amalga oshirilmoqda. Ularning takliflari tashabbuslari ularning ko'magi bilan yoshlardan hududlar miqyosida Adolat Sotsial Demokratik Partiyasi tizimida 2500 yaqin takliflarning kelib tushganligi ham bu fikrimizning isbotidir. Mana shu kelib tushgan takliflarning 1900 dan ziyodi esa o'z navbatda partiya tizimidagi yoshlar tomonidan kelib tushganligi ham partiya tizimidagi yoshlarning bugungi kuni vatanning ertasiga daxldorlik hissi bilan yashayotganligining bir isbotidir. O'z navbatida aytib o'tish joizki, mana shu muhtaram yurtboshimiz ta'kidlagandek, konstitutsiyaviy islohotlarni biz xalqimiz bilan birgalikda va maslahatlashgan holatda amalga oshiryapmiz. Bu esa o'z navbatida amaldagi, ya'ni kim asosiy qonunimizda belgilanganidek, davlat hokimiyatining birdan bir manbai xalq ekanligi degan tamoyilni amaliyotda bir isbotini topishini va bu tamoyilning ham yanada bir o'zini hayotda isbotini topish uchun partiya tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarning mazmuniga, mohiyatiga, ko'lamiga konferensiyada alohida e'tibor qaratildi. Bizdagi har bitta jarayon, jinoyat protsessi bo'ladimi, fuqarolik protsessi bo'ladimi, ma'muriy protsess bo'ladimi, hammasi mana shu inson qadrini yuksaltirishga qaratilgan. Bir uni jazolash uchun emas, aksincha qonun hamda adolatning ustuvorligini ta'minlab, insonning manfaatini, uning qonuniy manfaatlarini hamda huquqlarini ta'minlashga qaratilganligi. Shu nuqtai nazardan aytib o'tish kerakki, muhtaram yurtboshimiz ham uchrashuvda aytib o'tdilarki, insonga hayotni yaratgan beradi, davlat emas. Uni olishga esa faqat yaratganning o'zi haqlidir. Shu nuqtai nazardan bugungi kunda agar e'tibor beradigan bo'lsak, mamlakatimizning so'nggi 6 yildagi xalqaro reytinglardagi, indekslardagi o'rni hamda nufuzi yanada yuksalib bordi. Bu ham o'z navbatida mana shu yangi O'zbekistonda inson qadrini yuksaltirish bo'yicha amalga oshirilgan islohotlarning natijasidir. Bu
Bu esa o'z navbatida mana shu bugungi kundagi islohotlarning ham o'zini mazmunida, mohiyatida o'zini ifodasi topayotganligini bir isbotidir. Shu nuqtai nazardan O'zbekiston Respublikasida o'lim jazosi taqiqlanadi degan normaning konstitutsiyaviy darajada mustahkamlanishi esa O'zbekiston o'zining mana shu taraqqiyot bosqichida tanlagandek inson qadri va manfaatlar har narsadan ustun degan hayotiy tamoyilning konstitutsiyaviy darajada mustahkamlanishiga bir xizmat qiladi. Ayniqsa mazkur konferensiyada ishtirok etgan talaba yoshlar asosiy qonunga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish katta mas'uliyatni va har bir fuqaroning ishtirokini talab qiladigan, mamlakatning istiqboldagi rivojiga ta'sir qilishi mumkin bo'lgan jarayon ekanligi va shu bilan birga o'z takliflarini ham bildirib o'tishdi. Bugun akademiyamiz hamda Adolat Sotsial-demokratik partiyasi tomonidan konstitutsiyaga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha yig'ilish bo'lib o'tdi. Bunda faol ishtirok etganimdan juda ham xursandman. Bunda biz akademiyamizning faol professor o'qituvchilari tomonidan hamda xalq tomonidan umuman olganda konstitutsiyaga o'zgartirish, qo'shimchalar kiritish bo'yicha takliflar kiritilganligi haqida bizga bayonnoma berishdi. Bundan tashqari bizni eng qiziqtirgan mulohaza va takliflar biri bu tibbiyot xodimlarining huquqlarini muhofaza qilish bo'yicha bo'lgan takliflari bo'ldi. Bundan tashqari konstitutsiyani o'sha xalq tomonidan o'zini hissasini qo'shish, ya'ni o'zgartirish va qo'shimchalar kiritishga juda ham ahamiyatga ega bo'ldi. Prezidentimiz tomonidan yaqindagina magistratura bosqichini o'sha qizlar uchun imtihonsiz, ya'ni kontraktsiz o'qishlari mumkinligi haqidagi qonunlar ayniqsa ahamiyatga molik bo'ldi. Bundan tashqari temir daftar kam ta'minlangan oilalarning qizlari, bundan tashqari aholi qatlamida o'sha qizlari foizi bo'yicha yana yangiliklardan biri o'sha 50% qizlar tashkil etish kerak hisoblandi. O'sha oliy ta'lim muassasalarida qabul kvotalarini boshqamimizda o'zini o'sha aksini topishini juda ham istardim. Bugunda barchamizga ma'lumki, O'zbekiston Respublikasining konstitutsiyasiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha bir qancha chora-tadbirlar olib borilmoqda. Va mana shunday chora-tadbirlardan biri bu Toshkent tibbiyot akademiyasi va O'zbekiston Respublikasi Adolat Sotsial-demokratik partiyasi o'rtasida konstitutsiyaviy islohotlar davr talabi mavzusida davra suhbat olib borildi. Va bunda o'sha professor o'qituvchilar hamda talabalarimiz va partiya a'zolari o'rtasida fikr mulohazalar, ya'ni turli xil takliflar ko'rib chiqildi. O'zim ham talaba sifatida taklif kiritdim. Bir narsaga e'tibor qaratishimiz kerak bo'ladi. Bu narsada talabalarni, ya'ni o'quvchi yoshlarimizni ko'proq jalb qilish uchun ijtimoiy tarmoqlarda ko'proq so'rovnomalar o'tkazish. Chunki ko'pchilik talabalarimizda turli xil masalalar bo'yicha chalg'ish bo'lganligi uchun ular bu narsaga kamroq e'tibor qaratishlari mumkin. Shuni oldini olgan holda o'sha turli xil, ya'ni o'qishda, ya'ni har birta oliy ta'lim muassasasini o'zini Telegram kanallari mavjud yoki bo'lmasam Facebook, Instagram sahifalarida so'rovnomalar o'tkazish taklifini ilgari surgandim. Chunki konstitutsiya bu bizani, yoshlarni, ya'ni kelajagimizni bir tomondan belgilab beradi. Bu narsaga befarq bo'lmasligimiz uchun o'sha talabalardan ko'proq so'rovnoma, ya'ni o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish bo'yicha turli xil fikr mulohazalarni o'rganib chiqishimiz kerak bo'ladi deb o'ylayman. Bugun konferensiyadan shuni tushunib yetdikki, hozir konstitutsiyada, ya'ni islohotlar bo'layapti. Davlat, jamiyat, inson ketma-ketligida emas, balki inson, jamiyat va davlat ketma-ketligida konstitutsiyani tashkil qilish kerak degan xulosaga kelindi. Va o'zim ham shuni tushunib yetyapmanki, agarda biz yoshlar bu narsaga befarq qolmasak, bizani ham fikrlarimiz, qarashlarimiz ijobatga olinadi deb o'ylayman. Xulosa o'rinda shuni aytish mumkinki, konstitutsiya mustaqil O'zbekistonimiz ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy huquqiy hayotining barcha sohalarida keng qamrovli islohotlarning mustahkam yuridik manbai hamda asosiy huquqiy kafolatidir.